Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Futbol tarixi va statistikasi xalqaro federatsiyasi futbol bo'yicha turli nominatsiyalarda 2023 yil yakunlari va tahlillarini e'lon qilishda davom etmoqda. Xalqaro tashkilot ekspertlari 2023 yil davomida Osiyo futbol konfederatsiyasiga a'zo mamlakatlar futbolchilarining ishtirokini tahlil qilib, o'zini ko'rsatgan va yuqori darajada o'ynagan o'yinchilardan iborat qit'aning ramziy terma jamoasini tuzib chiqdi. Mazkur ramziy terma jamoadan o'rin olgan futbolchilarning aksariyati Yevropaning eng kuchli ligalarida o'ynayotgan charm to'p ustalari hisoblanadi. E'tiborli jihat shundaki, ushbu o'ziga xos ramziy jamoadan hamyurtimiz Abduqodir Husanov ham joy olgan. Vakilimiz 2023 yilgi mavsumining birinchi yarmini Belarusiyaning Energetik Bugu klubi safida o'tkazgan. Yozda esa Fransiya vitse-chempioni Lans safiga borib qo'shilgan. Ta'kidlash joizki, ushbu ramziy terma jamoadan o'rin olgan futbolchilar hozirda Qatar mezbonlik qilayotgan Osiyo Kubogida ham ishtirok etmoqda. Moskvaning CSKA klubi chempionatning ikkinchi qismiga tayyorgarlikni jiddiy ravishda olib bormoqda. Armiyachilar qishki tanaffusga 8-chi o'rinda chiqqani ko'pchilikni hayron qoldirdi. Bosh murabbiy Vladimir Fedotov bundan buyon vaziyatni o'nglashga harakat qiladi. Ayni paytda CSKA futbolchilari qishki o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazmoqda. Seleksiya bo'limi esa jamoaning ayrim pozitsiyalariga yangi chiroqchilarni topish bilan band. Hozirda CSKA'ning qishki yig'inlarida 2 nafar futbolchi qatnashmayapti. Bular o'z mamlakat terma jamoalariga chaqirtirilgan Abbosbek Fayzullayev hamda Kelvin. Ushbu holat armiyachilarning bahorda boshlanadigan o'yinlariga ta'sir qilishi mumkin. Ayniqsa Abbosbek Fayzullayev CSKA'ning barcha hujumlarini tashkil qiladigan asosiy figura sanaladi va jamoaning o'yini ko'proq legionerimizga bog'liq bo'lib qolganini aksariyat mutaxassislar ham ochiqchasiga tan olmoqda. Rossiyalik jurnalistlar CSKA bosh murabbiyi Vladimir Fedotovdan terma jamoalarga chaqirtirilgan o'yinchilar haqida fikr so'rashdi. Kelvin va Fayzullayev hozirda o'z mamlakatlari terma jamoalari ixtiyorida. Ular qaytganidan keyin qancha muddatga ta'til berasiz? Eng avvalo bu futbolchilar safimizga qaytganida terma jamoada qanday yuklamalarga duch kelganini aniqlab olishimiz lozim. Abbosbek Fayzullayev Qatardagi Osiyo Kubogida o'zini yaxshi ko'rsatmoqda. Yaqinda u raqib darvozasiga ham gol urdi. Abbos boshi bilan gol urgani sizni hayratga solmadimi? Fayzullayev yuqoridagi to'p uchun kurashda g'olib chiqqan yo'q-ku. U kerakli paytda, kerakli joyda paydo bo'ldi va aniq ko'rib turib zarba berdi. Bu yerda biz o'yinni anglash va qulay vaziyatni aniq his qilish haqida gapirishimiz kerak. O'sha jarayonda u kerakli joyga chiqdi, boshqa yerga ketgani yo'q. Umuman olganda, biz ham yig'inlar davomida futbolchilarda ana shu xususiyatni rivojlantirish, jamoaviy o'yinni yo'lga qo'yish va bir-birini ko'zini yumgan holatda ham his qila olishni shakllantirishni maqsad qilganmiz, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Vladimir Fedotov. Ma'lumot uchun Rossiya Premier Ligasi 1 mart kuni start oladi. CSKA futbolchilari yangi yildagi dastlabki rasmiy uchrashuvda Orenburg jamoasini qabul qiladi. O'zbek futbolining keyingi yillardagi eng iqtidorli futbolchilaridan hisoblangan Jasurbek Yaxshiboyev yana jamoasini o'zgartirishi mumkin. 26 yoshli hujumkor futbolchimiz faoliyatini legioner sifatida davom ettirishni ma'qul ko'rgan. Qozog'iston matbuotining ma'lum qilishicha, Yaxshiboyev Qozog'istonning amaldagi chempioni Ordabasining xorijiy yig'iniga qo'shilish uchun Turkiyaga yetib borgan. Endilikda hamyurtimiz faoliyatida yangi sahifa ochilmoqda. Yaxshiboyev kelasi mavsum Ordabasining chempionlik unvonini himoya qilishga va Yevropa Chempionlar Ligasi saralash bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tishiga ko'maklashishiga umid qilib qolamiz.